Svetga ko'p pul to'layapsizlarmi? Sababi mana. Qaranglar. Bu Ariston suv isitgichi 6 oyda bir marta tozalab turish kerak. Xuddi shu tenini ustini nakib bosib ketadi. Elektr energiyani 2-3 barobar ko'proq iste'mol qiladi. Svetga ko'p pul to'laysizlar. Yana muhim ma'lumotdan bittasi, tok urish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Buni suv tozalanmasa, qo'linglar yuvayotganda yoki cho'milayotganinglarda tok urish ehtimoli juda ham ko'p bo'ladi. Yana bitta muammoli narsadan bittasi, tozalanmasi gaz ballondan ham yomonroq portlaydi. Odam uchun juda ham xavfli. Biladiganlar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Shuni o'rnini bosadigan, xavfsiz, tok urmaydigan, elektr energiyani kamroq iste'mol qiladigan qanaqa narsalari bilasizlar? Kommentariyada yozinglar. Shu kerakli ma'lumotni ko'proq odamga yuborib qo'yinglar. Buni tozalab, yaroqli qilib ishlatsanglar, xudo xolasa, umuman ziyonsiz bo'ladi. Agar biladiganlar bo'lsa, shu Aristonni o'rnini bosadigan kommentariyada yozib ketinglar. Bizlar ham bitta o'qib foydalanib ko'ramiz. Rahmat.